Konstitutsiyaviy islohotlarga muvofiq boshqonimizga yuridik yordam davlat tomonidan ta'minlanish haqidagi alohida norma kiritish rejalashtirilmoqda. Bu inson huquqlarining konstitutsiyaviy kafolatini yanada kuchaytiradi. Hech birimiz bizga nisbatan nohaq munosabat, qoida buzarlik yoki huquq buzarlik holatlaridan kafolatlanmaganmiz. Bunday holatlarda esa qandaydir tanish bilish yoki qarindoshga emas, balki soha mutaxassisiga, ya'ni huquqshunoslarga, qonun himoyachilariga murojaat qilishimiz kerak. Ana shundagina biz haqiqiy malakali huquqiy yordam ola olamiz. Konstitutsiyaga kiritilgan o'zgarishlarda esa aynan mana shu jihatlar ham inobatga olinmoqda. Konstitutsiyamizning 116 moddasiga kiritilayotgan o'zgarishga ko'ra jismoniy va yuridik shaxslarga malakali yuridik yordam ko'rsatish uchun advokatura faoliyat ko'rsatadi. Qonunda nazarda tutilgan hollarda yuridik yordam davlat hisobidan bepul ko'rsatiladi. Ahamiyati shundaki, ko'p holatlarda fuqarolar o'sha moddiy ahvoli sababli yuridik yordam olishga mablag' yetmaganligi sababli yuridik yordam ololmay qolishlari mumkin. Ana shunday holatlarda kam ta'minlangan fuqarolarga ham davlat tomonidan o'sha bepul yuridik yordam kafolati beriladi. Hozirgi kunda amalda qonun hujjatlarida bepul yuridik yordam faqatgina o'sha jinoyat ishini yuritish doirasidagina ko'rsatilishi mumkinligi belgilab qo'yilgan. Lekin boshqa holatlarda, masalan, deylik, huquqiy maslahat ko'rsatishda, fuqarolik ishlarini ko'rib chiqishda, iqtisodiy ishlarni ko'rib chiqishda, ma'muriy nizolarni ko'rishda yoki deylik, ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risida ishlarni ko'rib chiqish jarayonida bepul yuridik yordam ko'rsatish asoslari belgilab qo'yilmagan. Endi yuridik yordamda doirasi ham kengayapti, ya'ni bepul yuridik yordam doirasi. Huquqiy yordamga ehtiyoj doimo va hamma joyda bo'ladi. Shuning uchun ham bu borada amalga oshirilayotgan ishlar tizimli bo'lishi kerak. Konstitutsiyaviy islohot natijasida keyinchalik fuqarolarga bepul yuridik yordam ko'rsatishni huquqiy asoslari takomillashib, maxsus qonun qabul qilinadi, malakali advokatlarning reyestri shakllantiriladi. Ularni o'sha raqamlashtirilgan tizim orqali bevosita fuqarolar tomonidan inson omilisiz tasodifiy tanlash imkoniyati paydo bo'ladi. Ijtimoiy himoya reyestriga kirgan temir daftar, ayollar daftari yoki yoshlar daftariga kirgan fuqarolarni alohida o'sha davlat tomonidan ijtimoiy muhofaza qilishni yana bitta mexanizmi sifatida bepul yuridik yordam olishni huquqiy asoslari takomillashtiriladi. Aytish lozimki, bugungi kunda yurtimizda inson huquqlarini himoya qilishda advokatlarning roli borasida oldinga siljish bor. 2021 yil davomida respublika bo'yicha jami 3480 og'zaki va yozma huquqiy maslahatlar ko'rinishida yuridik yordam ko'rsatilgan bo'lsa, shundan 84%, ya'ni 86926-tasi bepul bo'lgan. Ya'ni davlat odamlarni malakali huquqiy yordam bilan ta'minlashni o'z bo'yniga olyapti. Shu vaqtgacha hali bir xil odamlar shuni bilar edi, bilmas edi, bor bir xil odamlarning imkoniyati bo'lar edi, bo'lmas edi, advokatlarni yollashga, ularga bir miqdorda mablag' to'lashga va o'shandan qo'rqib ham balkim o'sha advokatlarni oldiga xalqimiz bormagan. Mana endi agarda muammolar tug'ilsa hayotida, albatta erkin bemalol borib, kerakli o'ziga yo'nalishlarni olib, ishini o'sha yo'nalishda olib borib, eng og'ir muammolardan xalqimiz bemalol chiqib ketishga ega bo'lyapti. Mazkur norma kiritilishi natijasida aholining barcha qatlami malakali yuridik yordam olishi mumkinligi kafolatlanmoqda. Maqsad insonlar iqtisodiy holatidan qat'iy nazar betob bo'lganida shifokorga murojaat qila olganidek, huquqiy yordam kerak bo'lganida tegishli yuridik yordam ola olishi lozim.